Assalomu alaykum. Mening ismim Nilufar. Samarqand viloyati Jo'mboy tumanida yashayman. Yoshim 44 da. Namo balzamlarini sog'ligim uchun xarid qilganman. Juda ham yaxshi natijalar olganman, bir necha natijalar. Birinchi natijam bu o't pufagimda 14 mm'lik qirrali toshlar bor edi. Samarqandda juda yaxshi klinikalarda UZI qildirganimda faqatgina operatsiya qilish yo'li bilan bartaraf etish mumkinligini aytishgan. Bir nechta operatsiya o'tkazganligim sababli to'g'risi operatsiyaga xohlamagan edim unchalik. Nano balzamlarni bir tanishim orqali xarid qilganman va ichishni boshladim juda ham ixlos qilib. Va qisqa muddat ichida, to'g'risi 3 oyda qayta UZI qilishim kerak edi, lekin sabrim chidamasdan uje 1,5 oyda UZI qilganimda juda ham hayratda qoldim, chunki 14 mm'lik toshlarim uje yo'q edi. Vrach aytgandiki, balkim o'sha qilgan UZI qilgan joyingizda adashgandir deb aytishgan, lekin aslida unaqa emas edi. O't pufagim bo'sh, o'sha katta toshlar uje parchalanib, juda ham yaxshi natija olganman. Bundan juda ham xursandman. Qorinda damlashlar ketgan, izjoga, ya'ni zarda bo'lishlar bezovta qilardi. Hozirgi kunda juda ham yengilman, yaxshi va 2,5 oyda 4 kg vez, ya'ni vazn tashladim.